Assalomu alaykum, aka-ukalar, eng yaxshi insonlarimiz. Bugun Yorqin akamni mana shunaqa yaxshi kunida sherik bo'lib turganimizdan juda ham xursandmiz. To'g'risi, biz oilaviy jamoa bilan hammamiz birgalikda muxlisimiz. Sizni qattiq hurmat qilamiz, nafaqat san'atingizni, balki insongarchiligingizni ham juda ham hurmat qilamiz. Siz bizga ijodkor sifatida do'stmiz, ko'chada aka-uka deysiz. Biz juda qadrdonmiz. Har doim mana shunaqa oqibatimiz yo'qolmasin, yaxshi kunlaringizda yoningizda bo'linglik, sizga faqat zafarlar tilayman. Bitta narsa aytib qo'yishim kerak, qarzga Samarqandga hamma dehqon, nafaqat Samarqand, respublikamizga hamma dehqonlar rahmat aytdi. O'sha yomg'ir ashulingizdan keyin hozir zo'r bo'pti. Endi shunaqa taklif bor, mana qor-qor, chaqmoq-chaqmoq degan ashulalar aytsangiz, nafaqat muxlislaringiz xursand bo'ladi, balki yurtimizni mana dehqonchilikka katta hissa qo'shib bo'lasiz. Tabriklaymiz! Va birinchisi ham emas, xudo xolisa navbatdagi hit umid qilamiz va niyat qilamiz va 100% bilamizki bu navbatdagi hit xudo xolisa. Endi aybni kimlarigini topamiz baribir. Xudo xolisa eng zo'r, eng omadli barchaga manzur keladigan qo'shnilardan bittasi bo'lsin. Biz sizni hurmat qilamiz, aka sifatida yaxshi ko'ramiz. Avvalo insongarchiligingiz uchun. Qolaversa, ko'pchilik tan olgan, o'zingiz muxlislaringiz, biz hamma tan olgan san'atingiz uchun sizni yaxshi ko'rib hurmat qilamiz. Joningiz sog' bo'lsin, hech qachon kasal bo'lmanglar, ijodda davom etaveringlar. Guruhdagi akalar ham, Jahongir aka, Nodir aka, hamma yoningizda bo'lursin, hamma sog'-salomat bo'lsin. Bundan keyingi ijodlarda ham omad tilaymiz. Sog'-salomat bo'ling. Bitta narsa aytib qo'yishim kerak, qarzga Samarqandga hamma dehqon, nafaqat Samarqandga, respublikamizga hamma dehqonlar rahmat aytdi. O'sha yomg'ir ashulingizdan keyin hozir zo'r bo'pti. Endi shunaqa taklif bor, mana qor-qor, chaqmoq-chaqmoq degan ashulalar aytsangiz, nafaqat muxlislaringiz xursand bo'ladi, balki yurtimizni mana dehqonchilikka katta hissa qo'shib bo'lasiz. Tabriklaymiz! Assalomu alaykum ko'chalariga. Xo'p, bugungi premyera bilan yorqinligi sizni tabriklayman. Bunaqa premyeralardan davomiy bo'lsa, men bitta narsaga xursand bo'laman. Yorqin akam xarakterlari zo'rdi. O'shaning uchun hamma yoqda ishlari tez bitib ketadi. To'g'risi, havasimiz keladi. Yomg'ir masalasiga kelsak, haqiqatan yomg'ir zo'r bo'ldi. Nuqul shu yomg'ir yoqsa, faqat hammani istorasida yom-yom. Faqat shuni, to'g'risi. Xohlasa, aytmang nima degan ashulam endi bo'lsa. Qanaqa ekspertlar bo'lardi? Aytib qo'yaman. Okey, tabriklayman buni premyeraga ko'paysa. Sizlar har doim yoningizda bo'lmaylik. Xohlasa, Alloh xodimi uchun. Rahmat hammangizga. Kimlarga degan? Keyingi qo'shuvda yechimini topish kerak. Keyin boradi xohlasa. Marhamat, so'zlaringizni bo'ldi. Ayvonga ketursin. Marhamat. Avvalo, assalomu alaykum barcha sheriklarga. Tabriklayman. İnşallah bundan keyin ham bundan ham zo'r ashulada inshaalloh yangrasin istamoqdan. İnshaalloh. Baraka toping. Tabriklayman. Rahmat hamizga. Eraliga so'z beramiz, albatta. Assalomu alaykum.